Hindistonning eng boy odami bilan uchrashayotgansan-da, ehtiyot bo'l. Anand Rajput. Vikram Aditya. Marhamat. Uchrashishga rozi bo'lganingiz uchun minnatdorman. Ustozim iltimos qilgandilar. Sizda siyosatchi bo'lishga kuchli intilishni ko'rmayapman. Siz kollej rahbari bo'lishga uringansiz va 2 marta g'olib bo'lgansiz. Oilangizdagilar buni ma'qullashmagan va sizni chet elga o'qishga yuborishgan. Qaytganingizdan keyin ham siyosat bobida ishingiz yurishmagan. Shuning uchun siyosatchilar oilasidan bo'lgan qizga uylangansiz. Hayratlantirdingiz. Sizda na siyosatga, na kelajakka intilish ko'rmadim. Har qancha urinmang, sizdan siyosatchi chiqmaydi. Siz ishbilarmon bo'lasiz. 20-noyabrda kompaniya rahbariga aylanasiz. Boshqa tanlovingiz ham yo'q. Yo'q.